jaloliddin rumiyning masnaviylarida bir rivoyat keltiradi bir boy hajga boraman deb haj uchun 2000 tilla atadi shunga haj ibodatini qilib ulug' joylarni ziyorat qilib kelaman dedi shu niyatda yurgan kunlardan birida o'g'li yig'lab kirib kelib qoldi ha bolam nimaga yig'lading qo'shnimizga kirgundim go'sht qovurib yeyishayotgan ekan yegim keluvdi manga ol deyishmadi berishmadi bizanikidan uncha muncha non yeyishardi lekin go'shtlardan yegim keldi berishmadi boyda dar g'azab bo'lib qani yurchi qo'shnisini eshigini tepib kirib ha go'sht yeb qoldinglarmi shu bolani ko'yni ketibdi go'shinglarga uyda shuncha go'sht tursa ham bir burda berib qo'ysanglar nima bo'ladi man qo'y so'yib berardimu sizlarga qo'shnijon besh kun bo'ldi bolalarim bir birdan narsa totimasan bolalarim qarasam ochlikdan o'zlaridan kecishyapti ko'chaga chiqib yo robbim bolalarimni endi rizqini qayerdan topdim desam bir jarda harom o'lib yotgan molni ko'rdim ollohim manga va bolalarimga bu narsa halol bo'lmasa holimiz tang dedimda de, o'sha harom o'lib yotgan molni go'shtini kesib olib kelib qovurib bolalarimga yediryotuvdim manga bolalarimga halol edi lekin sizni bolangizga harom edi boy aytdi -e voh allohim qo'shnim shu holatdayu man ikki ming tillo bilan hajga ketyapman uyiga kirib ikki ming tilloni oldida qo'shni buyoqqa keling qo'shnini turg'izib qo'yib atrofida qo'liga ikki ming tilloni berib labbayk alloha labbay tavof qila boshladi tavofi baytil halil kori ast tavofi baytil jalil kori ast ibrohim halililloh qurgan baytulloni kabani tavof qilish oson puli bor odamlar borib tavof qilaveradi imkoni borlar asli ollohni uyi mo'minni qalbi bo'ladi baytil jalil jalil olloh ollohni baytini uyini mo'minni qalbini ziyorat qilib tavof qilish u mard odamni sahiy odamni iymoni mustahkam odamni ishidir deb shu so'zlarni aytib tavof qilavrdi haj vaqsum kelib hajga borishdi <laughs> odamlar <laughs> kelishdi qo'shnisini tavof qilganni, "Ya, siz qanday tez keldingiz bizdan sizni tavof qilayotganlaringizni <laughs> Arafatda ibodat qilayotganlaringizni ko'rdik lekin yo'lda ko'rmadik bizdan oldinroq kelib qolibsiz hajiz muborak bo'lsin deydi. azizlar ba'zilar o'n ikki marta hajga borganman Ya biz o'n yetti marta bordik deyishadi bu nima bu hisob qilib ollohga o'tkazishmi yo o'zini shunchalik zo'r deb bilishmi bir marta bor puling bo'lsa boshqa odamni yuvor Ya bir g'arib yetimga Kar xayriga ishlat agar qalbingda Allohni uyini tavof etish bo'lsa Allohni uyini mu'minning qalbini tavof qilish rumiy aytganlaridek har kim